Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari. Mana bitta ishimizni tugatdik. Andijon viloyati, Buloqboshi tumani. Xo'p, bu joyimiz 4 ga 3,5 metr joy. O'rtalarini ayniyalar yopishtirib berdik. Pastidagi yo'limiz Versace 12 yo'l. Bu yo'limiz ravotxonamiz. 11 ga 3,5 metr joyimiz. Buni aynalar yopishtirib yo'l qilib berdik. Razmeri 35 35lik do'ppili qilib berdik. Shapkamiz bir shapka 25 metr. Namangan fason qilib berdik uni ham. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqa olasizlar, pastda nomer qo'yib qo'yamiz. Bu yerga общий tunkamiz 180 kvadrat tunka ketdi. Mahallaga keladigan bo'lsak, hamma yo'q ichida 140 ming so'mdan qilib berdik. Mehnatimizga layk bosib qo'yasizlar, vodiy bo'ylab xizmatdamiz.